O'limdan qo'rqasizmi? 1977 yil tug'ilganman, değil mi? Sen nechinchi yil tug'ilgansan? 97. 1996 yil qayerda eding? Onamni qornida. Ruh qayerda edi? Ruh ham bu yoqda edi. Sen ham bu yoqda eding. Allohning buyrug'i bilan bu dunyoga kelding. Men ham xuddi shunaqa. 1996 yili sen o'z uyingda eding. 1976 yilda men ham o'zim uyimda edim. Keyin bu dunyoga mehmon sifatida keldik biz. Nimaga endi o'z uyimizga qaytishdan qo'rqishimiz kerak? Faqat kim qo'rqadi? Gunoh ko'paysa odam qo'rqadi. Could I